Hammaga salom. Bugun Skverdamiz 18:30 bo'libdi soat. Bugun 3ta konkurs e'lon qilganmiz, 3ta AirPods qo'yganmiz. Har bitta odamga bitta savol beramiz. To'g'ri javob bersa, bitta AirPodsni topshirib ketamiz yarim soat vaqt ichida. Telefon bo'yicha agar savolingizga to'g'ri javob bersangiz, AirPods beraman. Galaxy A seriyasi birinchi bo'lib nechinchi yil chiqqan? Galaxy A seriyasi lineykasi nechinchi yil chiqqan? 1990-yil taxmin. Adashmas. Anagani ayting. Sizga ključovoy beraman. 2000-yil ham yo'q. 2010 ham yo'q. 2012-yil. Yo'q. Rahmat. Charchamayman. Okey, assalomu alaykum. Uzr bersa qo'yaman. Yana post sotib olish xolismi? Savol beraman, to'g'ri javob bersangiz, savol bo'lardingiz. Bilab ko'ray. Galaxy A seriyasi qachon chiqqan Galaxy A seriyasi? Birinchi nelikasi Galaxy A seriyasi. Faqat bitta javob berasiz. Agar to'g'ri javob bersangiz, yerga tushib olib ketaman. 1996. Okey, xormer, assalomu alaykum. AirPods sotib olish xolisdan bitta savol beraman telefon bo'yicha. Agar to'g'ri javob bersangiz, AirPods topshirib ketaman. O'ynaysizmi? Savol. Galaxy A seriyasi qachon birinchi bo'lib chiqqan? Galaxy A seriyasi. Hozir mana Galaxy A seriyasi bor, A53, A52, undan oldin ham chiqqan. Faqat bitta savol, o'sha to'g'ri javob bersangiz va AirPods deb ketaman. Samsung Galaxy A seriyasi qachon tashkil etilgan? Sizga ključovoy beraman. 2010 dan uyoq. 2010 dan 2020 yilgacha men sizga eng oson variant qilib beraman. Hozir bu savolni deyta 4ta odamga berildi, bu savolga to'g'ri javob bersa olmadi. Hozir biz bir emas, hozir 3ta 4ta AirPods konkurs qo'yganmiz. Birinchi odam siz, agar yutsangiz siz bo'lasiz. 2000 o'zini aytish kerak bo'ldi. Yo'q. Aniq javobingiz. 16. Yo'q, rahmat. Olmay, assalomu alaykum. Bitta savol beramiz. Savolga to'g'ri javob bersangiz, AirPods'ni topshirib ketamiz. Savol: Galaxy A seriyasi qachon birinchi bo'lib chiqqan? Birinchi seriyasi. A boshlangan paytda. Ha, Galaxy A seriyasi. Farqi A 3mi, nechinchi yil tashkil topgan chiqqan A seriyasi. 15 bo'lsa kerak, okey. To'g'ri. Mana AirPods, faqat bitta sharti bor. Hop. Telefoningiz yoningizda? Yo, telefon kichkina bo'ldi, lekin okey. Kichkina ham telefoningiz. AirPods kerak emas, oxir. Koptas uyda-yu. Ha, kichkina. Bizani kanalimiz bor. Hop. Batasa qo'yaman, okey. Texnogol. Qale, yo qale. Telefonni ham zo'r qilamiz. Instagram kanalimiz ham bor. Instagramga o'tsanglar ham bo'ladi. Bo'ldi. Rahmat kattakon. Charchadingiz. Sog' bo'linglar. Ha. Assalomu alaykum, okey. Mumkinmi AirPods agarda savol bersa, bitta savolga to'g'ri javob bersangiz, AirPods berib yuboramiz. Agarda mumkin bo'lsa. Biz Technogo kanalida hozir biz konkurs anaqa qilganmiz, mana jivoy, hech qanaqa nechtadir homiyga podpis tashlash shart emas. Faqat bitta savol. Ha, tavakkal. Savol: birinchi bo'lib qaysi telefon suvda chidamli bo'lgan? Ya'ni suvda ham ishlagan. Motorola. O'ylab ko'ring, okey. Yana bitta shansingiz bor, shans bermang. Yaxshilab o'ylab ko'ring, okey. Birinchi bo'lib qaysi telefon suvda chidamli, suvda ham ishlagan? O'ylab ko'ring. Juda ham oson, okey. Shunda oldinglar kelyapmiz. Suvga shunda topshirib ketamiz bitta savolni. Hozirgi telefonlarda ham eski avlodida, to'g'rimi? Da, eski hozirgi o'sha paytda ham chiqqan, hozir ham chiqib kelyapti. Ну, ключевой sizga aytaman, ну, unaqa ommabop emas. Bizning regionda juda ham kam sotiladi. Yana bitta kalit aytaman sizga, okey, qarang. Yana bitta kalit aytaman.
u telefonni o'zbeklar kamroq tutadi, lekin O'zbekiston xalqi tutadi, faqatgina ko'proq ruslar tutadi. Sonim. Topdingiz. Rahmat, aka. Topdingiz. Aka, jamila sabr. Faqat bitta sharti bor. Qanday? YouTube'ingiz bor-a? Nima? YouTube'ingiz bor. YouTube bor-da, anaqa qilmang, registratsiya qilinmang. Instagram bor lekin. YouTube'imizda kanalimiz bor YouTube'da. Lekin anaqa qilaman. Ko'rsating katta istasatlar. Texnogo degan. Instagramimiz ham bor. Kirsiz, bilasiz hozir. Instagramda poiskda Texnogo deb yozing. Poiskda, ha, Texnogo. Texno qattoqa. Texno. Nijni chiziqcha. Tepadan ur. Ha, tepasdan, pastdan. Texno, Texno deb yozdingizmi, to'xting? O, nijni chiziqcha. Yo, tepadan pastdan ekan, uzr. Pastdan bo'lardi. Go. Ikkita O. Bir ikkinchisi. İkincisi. Xudo xolisi. Obuna bo'lib qo'ysiz. 14 ham kelyapti deymi? 14 ham zo'rqa bo'ldi, aka. Buni ko'rib olaman. 14 ham harakatda. Ofisimizda shu atrofda ofisimiz. Bo'ldi, aka. YouTube'imizga ana qilib, podpisatsiya tashab, aktivni bo'lib tursangiz, men xudo xolisi iPhone 4 Pro'ni ham o'yin bo'lmoqchi. Yo'q, uje o'yin emas, uje obzorni qilib bo'lganmiz. iPhone 4 Pro'ni men kecha qo'yib bo'lganmiz iPhone 4 Pro'ni obzor. Bo'ldi, bo'ldi, xudo xolisi. Aka, rahmat, sog' bo'ling, charchamaylik. Xudo xolisi YouTube'da o'zingizni ko'rasiz. YouTube'ga qo'yamiz. Bo'ldi, aka. Xafagarchilik bo'lmasin. Sog' bo'ling. Rahmat. Telefon bo'yicha savol beramiz. Android sistema hozirgi kunda savol eshiting. Android sistema hozirgi kunda nechinchi versiyada va iOS sistema nechinchi versiya? Faqat o'ylab javob bering. Variantlar bermayman, chunki uje nima bo'ladi, vaqt hamasgina qoldi. Aytib ko'ray, taxminan aytib ko'ray, balkim yutishingiz ham mumkin. Android versiya. Android versiya nechinchi versiyada, masalan, 9 mi? 7 mi hozirgi kunda oxirgi versiyasi hozir nechchi va iOS sistema nechinchi versiyada? iOS 5 mi, balki 12 dir, balki 13 dir. Android sistema taxmin qilib ko'ramiz. Yo, ikkalasini bitta qilib aytishingiz kerak, chunki iOS sistema va Android sistema. O'ning sistema. Android sistema. iOS sistemachi? Bu ham shu, o'ndir. Rahmat aytdilar uchun, lekin to'g'ri javob bera olmadingiz. Rahmat. Xormaylar, charchansizlar. Bizda konkurs ketyapti. Telefon bo'yicha savol beramiz. Agar ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, agarda savolimizga to'g'ri javob bersangiz, AirPods topshirib ketamiz. Agarda sizlar g'olib bo'lsangiz, 3-chi ishtirokchi g'olib bo'lasiz. Bo'ladimi, rozimisizlar? Savol. Android sistema hozirgi kunda nechinchi versiya va iOS sistema nechinchi versiya hozirgi kunda? Android 12, Android 12, 16, iPhone 12, iOS 16. Rahmat kattakon. G'olib bo'ldingiz, AirPods. Qachimayla, faqatgina bitta sharti bor. Sensor telefoningiz. YouTube'ga kirasiz, to'g'rimi? YouTube'da bizani kanal bor. Obuna bo'lib qo'ysangiz, biz xursand bo'lamiz. Uyda tashab qo'ysam, hozir internetim bor. Ha, yo'q, internetingiz. Texnogo deb yozing. Texno qattiq xar bo'ladi, Texnogo qo'shib yozasiz. Texnogo. Go? Ha, go, o. Şimdi birinci kanal. Bitta hozir iPhone 14 Pro'ni ham obzorini chiqazdi kecha. iPhone 14 Pro'ni. Biz hozir konkurs qilganmiz, shu odamlarga o'sha narsani tarqatish uchun. E'tibor uchun rahmat. Instagramimiz ham bor. Instagramga obuna bo'lib qo'ysangiz, Instagramimizda ham kirsangiz, o'zi chiqadi o'zi. Ora Instagramingizga adashmasam. Texnogo mi ya? Texno, Texno deb yozing. Texno. Nijni chiziqcha. Go, ikkita O. İnternet juda ham silab ishlayapti. Tashab qo'yarsizlar? Rahmat, sog' bo'linglar. Azi o'zi anaqaga kirsanglar, YouTube ga kirsanglar, o'zi turibdi silkasi. Charchamaylar, sog' bo'linglar. Bo'l.